100% davlat grantida tahsil olish. Bundan tashqari 3 yilda bakalavrni tugatish. Bundan tashqari ish bilan ta'minlanish. Ishini taqalatib yurmaysiz, "Mani ishga olasizlarmi?" deb. Albatta, Huquqni muhofaza qilish akademiyasining tergov faoliyati haqida gap ketmoqda. Bilasiz, shu kecha kunduzda ushbu oliygohga qabul jarayonlari boshlangan va bundan tashqari ustozingizni o'quv markazi ushbu oliygohga o'quvchi kirgizish bo'yicha rekord natijalarni qayd etgan. Bitta ustozni qo'lida 1 yilning o'zida 8 ta o'quvchining ushbu oliygohga maksimal 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlar, 5-chi o'rinlar bilan o'qishga kirishi respublika tarixida yagona ko'rsatkichni qayd etgan. Agarda siz ham Huquqni muhofaza qilish akademiyasiga o'qishga topshirmoqchi va bundan keyin tergovchi, prokuror bo'laman deb niyat qilgan bo'lsangiz, albatta siz eng kuchli metodikaga tayangan va natijalar bilan o'z so'zini ayta olgan ta'limni tanlamoqingiz lozim. Va albatta bu Aziz va Education'dir. Sifatini natijalar bilan isbotlab qo'ygan kursimizga ro'yxatdan o'tmoqchi bo'lsangiz, izohlarda natija so'zini yozib qoldiring va biz sizga aloqaga chiqib to'liq ma'lumot beramiz. Haya, Huquqni muhofaza qilish akademiyasiga 2026-yilda rekord ko'rsatkichlar bilan inshaalloh qaysi o'quv markazining o'quvchilari o'qishga kirar ekan desangiz, sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa natijalarimizni kuzatib borasiz.